Bugunning dolzarb mavzulardan biri bu oliy o'quv yurtlariga kirish test sinovlari bilan bog'liq bo'lib turibdi. Bugun test sinovlarining 8-kuni. Xabar berganimizdek, test jarayonlari 2 smenada davom etmoqda. Test sinovlarida o'z bilimiga ishongan abituriyentlar qatorida turli qing'irliklarni amalga oshirishga urinayotganlar ham afsuski uchramoqda. Eslatib o'tamiz, bunday holatlarda abituriyentlar shu zahoti test sinovlaridan chetlashtiriladi. Poytaxtimizdagi bo'lib o'tayotgan test sinovlarini kuzatib borgan hamkasbimiz Tamila Ikromova mana shunday voqelikning ustidan chiqdi. Milliy bog' poytaxtimizdagi test sinovlariga mo'ljallangan 6 ta obyektlardan biri. Bu yerda bir smenada 2340 nafar abituriyent imtihondan o'tishi mumkin. Olib borilayotgan tushuntirish ishlariga qaramasdan qoida buzarlik holatlari hamon uchramoqda. Bitta abituriyent hududga telefon olib kirgani uchun chetlashtirildi test sinovlaridan, dalolatnoma rasmiylashtirishdi. Ikkinchi abituriyent test sinovlari jarayonida 5-chi sektorda 115-chi guruhda uyali aloqa vositasidan foydalangani uchun chetlashtirildi. Bunga ham dalolatnoma rasmiylashtirildi. Poytaxtimizdagi test sinovlariga mo'ljallangan boshqa hududlarda ham telefon, Bluetooth moslamalar va boshqa taqiqlangan jihozlarni olib kirish holatlari kuzatildi. Shu bilan birga, test sinovlariga pasportning asli bilan emas, nusxasi bilan kelayotgan abituriyentlar ham talaygina. Nima uchun pasport yo'q? Pasport topilmadi, 3 kundan beri qidiraman. Yo'q, xo'p, 3 kundan beri qidirarkan, 3 kundan beri qidirarkan. Mana ruxsatnomani chiqarganingizga necha kun bo'ldi? Ruxsatnomaga 6 kun bo'ldi. Doimiy yashash joyingizdagi migratsiya bo'limi bor, o'sha bo'limga borib, 9-chi shakl deydi. 9-chi forma 9 deydi. 9-chi shaklni olishingiz kerak edi. Mana shuni agar o'rganingiz deydi, biz o'zi fuqarolik pasportini o'tadi, shaxsiz tasdiqlaydi. Hozir sizni shaxsizni ishlarni tasdiqlamaydi. Yana bir bor eslatib o'tamiz. Biror qoida buzarlik aniqlansa, darhol dalolatnoma tuzilib, abituriyent test sinovlaridan chetlashtiriladi.